O'zi akani o'zi. O'tiradi, заброс qilgandan keyin, baliq tortgandan keyin tirillab nima qiladi. Ha, ha. Ishlashlar чётко lekin. Ha, bo'sh payt mana свободно aylanaveradi. Bo'ldi. Nechi pul mana shu komplekt shunday turishi hozir? Komplekt hozir buni 400 ga boradi. Ha. Yana tushib berasan? Ozgina bor, ozgina tushib. 400 mingga borar ekan, sal tushib berar ekan yana ozgina. Ленинградский deyiladi. Qopqonlaringizda ko'p ekan, bunday kichkinasidan kattasigacha nechi pulligini aytib qo'yavering. Hozir Ular 110 mingdan 800 minggacha. Bu nimalarga endi, quyon shunaqa? Yo'q, bu andatra. Andatra aka? Shu quyonga mana 130 ming. 130 ming. Bo'rsiq, shakal nimaga 450, 500. Nutraga 400 ming. 400, 400 ming. 600 ming bo'riga. Bo'riga ham bor, ha. Ayiqqa 800 ming. 800 ming. Yana narxlari tushib berasiz aka? Да. Xudo xohlasa. Anaqa советский лопата lar. O'sha складной. Nechi pul ekan buningiz? 200 ming. 200 ming. Советский. Bizda hammasi советский. Hamma советский, a? Mana пила larchi, kichkina ручной? U arralar заточенный, разработка qilingan, 100 mingdan sotiladi. 100 mingdan. Benim советский qalmoqlar. Bog'bonchilik, ustachilikka o'zim заточка qilib beraman.